Assalomu alaykum, bu Yunushob uz loyihasi va sizlar bilan Umar Zokirov. Dostlar, bu galgi videomizda Apple.com'ning rasmiy saytidan iPhone 15 smartfonini buyurtma berishni o'rganamiz. Ya'ni Amerikadagi Apple.com'ning o'zining rasmiy saytidan, ofitsial magazindan Apple.com'ni O'zbekistondan turib sotib olamiz hamda u O'zbekistonga kelguncha qancha xarajati bor, sotib olayotganda bizga qanchaga tushadi, shularni birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, apple.com saytidan sotib olish uchun, O'zbekistondan turib sotib olish uchun bizda hozirgi kunda ikkita muammo bor. Ikkita muammo. Birinchisi, apple.com saytiga to'lov qilish, ikkinchisi, to'lov qilib sotib olingan mahsulotni O'zbekistonga olib keltirish. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, siz apple.com saytidan O'zbekistondan turib mahsulot sotib olsangiz va uni O'zbekistonga olib keltirmoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda to'lov qilish yo'lini topishingiz kerak, ikkinchi navbatda uni O'zbekistonga olib keltirish yo'lini topishingiz kerak. Shu video orqali agar sizda Amerikada tanishlaringiz bo'lsa, ular apple.com ning o'zining rasmiy do'konlaridan ham bo'lsa ham o'sha telefonni sotib olib, qanday O'zbekistonga yuborishni ham ushbu videoda ko'rib olishingiz mumkin. Faqatgina shu yerdan sotib olish emas, Amerikadan telefonlarni qanday jo'natishni ham o'rganib olsangiz bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz? Apple.com saytiga kiramiz. Hozir sizlarga barchasini ko'rsataman. Kompyuter orqali kiramiz. U yerdagi o'zimizga kerakli bo'lgan smartfonni tanlaymiz va o'sha smartfonga O'zbekistondan turib Visa karti yordamida to'lov qilishimiz kerak. Lekin hozirgi vaqtdagi birinchi muammoni sizlarga tushuntirib o'taman. To'lov qilishda apple.com sayti O'zbekistonning Visa kartalarini qabul qilmayotgan ekan. O'zimiz sinab ko'rmadik, chunki to'lov qilganimizdan keyin ular to'lovni atkaz qilishda keyin u pul o'zimizga qaytib tushishini kutishimiz kerak. 1-2 kun yoki 1 hafta yoki 10 kun biz o'sha pulni qaytib tushishini kutishimiz kerak bo'ladi. Undan ko'ra tavakkal qilib o'tirmadik. Juda ko'pchilik bilan maslahatlashdik. 90-95% O'zbekiston Visa kartalarini qabul qilmas ekan. O'tgan yil iPhone 14 chiqqanda ham u haqida ham video tayyorlagan edik, YouTube kanalimizda bor. O'sha vaqtda ham to'lov qilishga harakat qilganmiz, lekin atkaz berib pullarimizni qaytarib bergan. Pulni yechib oladi, keyin qaytarib beradi. Shunday muammo bo'lgan. Shuning uchun hozircha Visa karta orqali to'lov qilmaymiz. Endi ikkinchi muammo, qanday qilib uni O'zbekistonga olib keltirish. O'zbekistonga olib keltirish uchun Amerikadan O'zbekistonga mahsulotlarni, tovarlarni olib keladigan kuryerlik kompaniyasi kerak bo'ladi. Bunday kuryerlik kompaniyalardan bir nechta bor, ko'plab bor, lekin ulardan hammasi ham iPhone 15 ni smartfonlarni olib kelib bera olmaydi. Shuning uchun ulardan ham ishonchlilarini tanlab, olib kelish mumkin bo'lgan kuryerlardan tanlab, shulardan sizlarga ko'rsatib tavsiya beramiz. Demak, kompyuter orqali kirib, barcha ishlarimizni birma-bir ko'rsatib o'taman. Kompyuterning yordamida brauzerga kiramiz va u yerdan apple.com deb yozamiz. Bugun 17-sentyabr 2023-yil. Mana iPhone 15 Pro Titanium, so strong, so light, so pro. Juda ham kuchli, juda ham yengil va juda ham pro deb yozilgan. Xo'p, available starting 9:22 yozilgan, 22-sentyabrdan boshlab yetkazib berish boshlanadi. Hozirdan pre-order qilib buyurtma bersa bo'ladi. Ya'ni hozir bir zakaz bersak, hoziroq buni yetkazib berishmaydi. Agar Amerikada turgan bo'lsangiz ham, sotib olsangiz ham, hoziroq yetkazib berishmaydi. 22-sentyabrdan boshlab dastavkalarni yetkazish boshlanadi. Endi iPhone 15 ham bor. Mana iWatch ham yangi chiqibdi. Xo'sh, demak biz iPhone 15 ni sotib olishni tanlaymiz. Mana yuqoridan birinchi iPhone'larni bosib olamiz. Ko'ramiz qanday iPhone'lar sotuvda borligini ham bir ko'rib olamiz. Xo'sh, iPhone 15 Pro $999'dan boshlanar ekan. iPhone 15 $799'dan boshlanar ekan. iPhone 14 $699'dan boshlanar ekan. Keyin iPhone C. Ushbu apple.com ning rasmiy internet magazinida, rasmiy sahifasida sotilayotgan iPhone'lar hozircha mana shular. Bizga demak, iPhone 15 Pro emas, iPhone 15 kerak. Keling, iPhone 15 Pro ni ham nech pulga tushishini ko'rib chiqishimiz mumkin. Sizlarga ko'rsatib berish maqsadida, narxlar bilan tanishish maqsadida kirib ko'rib chiqamiz. Demak, iPhone 15 Pro $999'dan boshlanar ekan, iPhone 15 Pro Max $1199'dan boshlanar ekan. Biz iPhone 15 Pro'ni tanlaymiz, rangini tanlaymiz. Hamda mana ko'rishingiz mumkin, 128 GB'ligi $999 turibdi. 256 GB'ligi $1099, 512 GB'lik hamda 1 TB'liklar ham mavjud. Demak, eng arzoni $999'ligini tanlaymiz. Keyingi bo'limda Trade-in demoqda. Bu xizmat
Amerika'da bo'lsangiz, o'zingizni iPhone'ingizni taqdim qilib, o'rniga mana shu iPhone'ni sotib olishingiz mumkin. Bizda hozircha bu xizmat yo'q, shuning uchun no trade in'ni tanlaymiz. Keyingi bo'limda mana hoziroq sotib olish yoki 24 oyga bo'lib to'lash. Va shunaqa apple.com ning o'zining rasmiy saytidan o'tsangiz ham, kartochka sotib olsangiz ham bo'ladi. O'sha kartochka orqali ham to'lashni tanlang demoqda. Bizda buni ham iloji yo'q, faqatgina hozir sotib olishni tanlaymiz. Yana bir ma'lumot, 24 oyga bo'lib to'lasangiz ham, bu yerda hech qancha pul qo'shilmaydi. Mana ko'rsatib o'taman. $41.62 ko'paytiramiz 24 oyga. Bu yerda ko'rsatib qo'yganda, o'zi 24 oyda bo'lib to'lamoqchi bo'lsangiz, $41.62 tushadi demoqda. Demak, $998.88. Naqd sotib olgandan 2 sent arzon ham ekan. 2 emas, 12 sent arzon ham ekan. Endi 36 oyga ham bo'lib to'lash mumkin ekan. Demak, $27.75 hisoblaymiz 36 oyga. $999 chiqmoqda. Ko'ryapsiz? Bu yerda ham hech qanday ustiga qo'ymasdan bo'lib to'lashga ham mana shunda berib yuborishadi. Endi keyingi bo'limda mana AT&T, T-Mobile, Verizon degan kompaniyalar turibdi. Ushbu kompaniyalar Amerikada ishlaydigan, bizning o'zimizni Beeline, UCLga o'xshagan kompaniyalar hisoblanadi va o'sha kompaniyani o'zida ishlaydi. Boshqa davlatda ishlatish uchun mana eng pastdagi Connect to any carrier later deganini tanlashimiz kerak. O'shanda bu iPhone O'zbekistonda ham, Yevropada ham, Amerikada ham bemalol ishlaydi. Keyingisi Apple'ning garantiyasi. Bizga endi hozircha garantiyasi kerak emas. Va mana so'ngida ko'rishingiz mumkin, bizning buyurtmamiz tayyor. Faqatgina uni kartinkaga solib to'lov qilsak bo'ldi. Bu yerda yozib qo'yibdi. iPhone 15 Pro 128 GB'lik, rangi ko'k titanium, blue titanium, narxi $999. Endi bizga eng kerakli joyi chips mana. Yetkazib berish 2-3 hafta. Hali biz ro'yxatdan o'tmadik apple.com saytidan. Manzil kiritmadik. Kim bo'lsa ham kirib yozadigan bo'lsa, manzillarni kiritadigan bo'lsa, yetkazib berish 2-3 hafta demoqda. Chunki ushbu smartfonlar hozircha rasmiy sotuvga chiqqani yo'q. Hozircha faqat predzakaz, oldindan to'lov qilasiz, navbati bilan hammani buyurtmalarini yetkazib beradi. Ushbu holat normal holat, chunki o'tgan yil iPhone 14 sotib olganimizda ham mana shunday predzakaz qilib sotib olganmiz. iPhone 15 Pro 128 GB'ligi eng arzoni nech pulga tushishini mana ko'rib oldik. $999. Bu hozircha apple.com saytining o'zining rasmiy saytidagi turgan narxi. Endi O'zbekistonga olib kelguncha qancha xarajati borligini biz o'zimiz sotib oladigan smartfonimizda ko'ramiz. Ya'ni biz iPhone 15 sotib olib, bugun o'sha smartfonga to'lov qilamiz. Demak, pre-orderni bosamiz, iPhone 15ni tanladik. Mana ko'rishimiz mumkin. iPhone 15 128 GB'ligi $799 sotilayotgan ekan. Endi yangi chiqqan rangi, mana bu adashmasam sariq rangi chiqdi. Yoki xo'sh. Qaysi rangini tanlasak bo'ladi? Qora. Menimcha mana shu qora yaxshi. Mana yuqorida iPhone 15 hamda iPhone 15 Plus telefonlari ekan. Plus. Xo'sh, iPhone 15 $799, iPhone 15 Plus $899. Demak, bularning farqi razmeri 6.1 hamda 6.7 düyüm ekan. Hozir iPhone 15 ni o'zi xo'sh, 6.1 düyüm ekan. Shuning uchun o'shani eng arzonini tanlaymiz. 128 GB'ligini tanladik. No trade-in'ni tanlaymiz. Smartfon yo'q ularga bergani. Endi bo'lib to'lashga ham bizda hozircha imkoniyat yo'q. Xo'sh, endi mana bu yerda e'tibor berishimiz kerak. Yuqorida aytib o'tganimdek, Amerikada ishlaydigan kompaniyalardan tashqari, boshqa kompaniyada, O'zbekistonda, Yevropada, qayerda bo'lsa ham ishlaydiganini tanlashimiz kerak edi. Uni tanlasak $829 bo'lib qolmoqda. Boshqa davlatda ham ishlaydiganini tanlasak $30 qo'shilib qolmoqda. Mayli, hech qisi yo'q. Mana bu yuqoridagi arzonlarini tanlaganimiz bilan O'zbekistonga kelganda bu ishlamaydi. Bizga garantiyasini ham hozircha kerak yo'q va so'ngisi mana iPhone 15 128 GB'lik qora rangi $829. Va mana bu yerda eng muhimi yetkazib berish 22 sentyabr ko'rsatmoqda. Demak, biz hozir nimadir qilib, buyurtma berib, to'lovlarni qilsak 22 sentyabr kuni bizga yetkazib berilishi kerak ekan.
Ko'ramiz, ushbu videodan keyin 22 sentyabr kuni ushbu smartfon biz buyurtma bergan joyga yetib bordimi yoki yo'qmi bu haqida ham Telegram kanalimizda ma'lumot berib boramiz. Demak, ko'rdik, iPhone'ni tanladik, o'zimizga kerakli xarakteristikasi hamma narsalarini tanladik-da, narxi necha pulga tushishini bilib oldik. Endi ushbu smartfonni, ushbu iPhone'ni sotib olish uchun, demak, bizda Visa karta yo'q, O'zbekiston kartasini qabul qilmaslik uchun yo'q deyapman. Ve ikinci muammo O'zbekistonga qanday olib keltirish. Buning uchun yuqorida aytib o'tganimdek, bizga kuryerlik kompaniyasi kerak bo'ladi. Bir nechta kuryerlik kompaniyalari bilan gaplashdik. Ular apple.com ning rasmiy saytidan iPhone 15 ni, boshqa telefonlarni ham iPhone 15 ni sotib olib berish xizmati yo'q ekan. Ya'ni bularni manzilini kirib buyurtma bersangiz ham yetib bormasligi mumkin. Saytiga kirib ko'rsangiz, ular yozib qo'yishgan apple.com dastavka qilmaydi, skladga yetkazib bermaydi, shuning uchun bizni manzilga yubormang deb ogohlantirishlarni ham yozib qo'yishgan ko'pchiliklarda. Shuning uchun sizlarga Wikishop kuryerlik kompaniyasini taklif qilaman. Hamda ushbu kuryerlik kompaniyasi yordamida mahsulotni, ya'ni iPhone 15 ni O'zbekistonga olib kelishini ko'rib chiqamiz. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Men avval ro'yxatdan o'tib bo'lganman, shuning uchun kirishni tanlayman va mana mening shaxsiy kabinetim. Ushbu Wikishop kuryerlik kompaniyasining shaxsiy kabinetdan qanday foydalanish to'g'risida avvalgi videolarimizda ma'lumotlar bor yoki o'zingiz ham kirsangiz unchalik qiyin emas, juda ham oson. Mana hozirgacha mana отправление bo'limida ko'ryapsiz, 163 ta posilka turibdi. Shuncha posilkani biz Wikishop yordamida olib keltirganmiz. Va hozir ham ishlashda davom etamiz. Mana posilka naskladda ham 2 ta posilkamiz turibdi. Demak, ushbu ma'lumotlarni biz apple.com saytiga kiritib, mahsulot buyurtma bersak, bizni Visa kartamizni qabul qilmagan uchun otkaz qilib yuboradi yoki apple.com sayti skladlarga emas, faqatgina xonadonlarga dastavka qilib berishini hisobga olsak, buyurtmamizni yana otkaz qilib yuborishi mumkin. Shuning uchun Wikishopning mana pomosh v pokupki xizmatidan foydalanamiz. Ya'ni sotib olishga yordam berish xizmati. Mana shu bo'limga kirganimizda nima qilish kerakligini birma-bir tushuntirib o'taman. Ushbu bo'limga kirganimizda biz nima mahsulotni, qanday holatini, masalan, rangi, boshqa hamma narsa ma'lumotlarini shu yerga kiritib, o'sha mahsulotni Wikishop xodimlari bizga sotib olib berishlari uchun ularga ko'rsatma berishimiz kerak. Ya'ni hozirgi holatda mana iPhone 15 mana 128 GB Black hamma narsasiga mana shu bo'limga o'tgandan keyin tepadagi manzilini kopirovat qilib olamiz. Hamda Wikishopning shaxsiy kabinetiga o'tib, mana Silky Natavar degan bo'limga tashlaymiz. Mana shu yerga tashladik. Keyin ushbu tovarning nomi deyilgan joyga nima narsa ekanligini yozamiz. iPhone 15 128 GB'ligi bitta. Narxi demak $829. Razmer, endi razmer korobka razmerini so'rashmoqda. Bunga hozircha 20 sm deb yozamiz. Svet rangi bizga qora rangi kerak. Qora deb yozamiz yoki black deb yozamiz. Qora, black, chorniy farqi yo'q, nima deb yozsak ham bo'ldi. Endi to'lov turi faqat valyutada to'lanar ekan. Va mana shunday qilib biz Wikishopning pomosh va pokupki xizmatidan foydalanib, ularga nima narsani qayerdan necha pulga sotib olib berishlarini ko'rsatib berishimiz kerak. Endi shu yerda bitta ma'lumotni sizlarga aytib o'tishim kerak. O'tgan yilgi iPhone 14 ni sotib olish videosida sizlarga ko'rsatib o'tganimda, Wikishopning sotib olib berish xizmati 10% hamda Amerikadagi soliq 8% ekanligini ko'rsatib bergan edik. Ya'ni umumiy ushbu smartfonni apple.com saytidan sotib olish Wikishopning pomosh va pokupki xizmati yordamida sizga 18% ga tushishini ko'rsatib o'tganmiz. Avvalgi videoni ko'rsangiz ham buni tushunib olasiz. Endi bu qimmatku deyishingiz mumkin, lekin hozirgi kunda iPhone 15 yangi chiqqan holatida bu anchagina arzon. Hali O'zbekistonga yetib kelganini, necha puldan sotilish mumkinligini o'zingiz ko'rasiz. Bir necha qanchadir vaqt o'tgandan keyin ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, narxlar ancha arzon bo'lishi mumkin O'zbekistonda ham, lekin hozir yangi chiqqan holatda anchagina qimmat. Ishonavering, anchagina qimmat. Hozir sentyabr bo'lsa, avval ham o'tgan yil iPhone 14 ham adashmasam sentyabr oyida chiqqan, lekin biz dekabr, yanvar, fevralda ham ofitsialni saytidan sotib olib berganmiz. Foydalanuvchilarga bizdan olib kelib bering deb so'raganlarga olib kelib berganmiz. Chunki o'sha vaqtda ham, ya'ni oradan 3, 4, 5 oy o'tganda ham narxlari tushmagan edi. O'tgan yil 18% bo'lgan bu narsa hozir esa 12% ga tushirishibdi. Bu degani, o'tgan yil sotib olib berish xizmati
10% ve Amerika'daki nalog 8%. Bunun nalogunu değerli hamı tolaydı. 8% cami koşkandı 18% bular iken. Hozur nalogga pul olmazdan Wikishop holdumları fakat yine sotu bol biriş hizmetini 12%'ge aşırı koşuptu. Umumiy qo'shganda nalog plus xizmat 18% bo'lsa, hozir faqatgina Wikishop'ga sotib olib berishgan uchun 12% to'lasak bo'ldi. Lekin saytda bundan ko'rsatmayapti. Hozir mana dabavitni bosamiz. Dabavitni bosganimizda mana ko'rishingiz mumkin. Tovar va zakazi, nima narsa, qayerdan, narxi necha pul va mana necha pul to'lashimiz kerak degan joyiga mana tovar narxi $829, dostavka bepul. Komissiya za pokupku deb yozilgan $82.90. Mana shu summani yozilgan jami $911.90 bo'lmoqda mana itogo. Lekin biz bu yerda e'tibor bersangiz 10% ni tashkil qilmoqda. Lekin biz 12% to'lov qilishimiz kerak. Shuning uchun ushbu to'lovni biz to'layotganimizda ortiqchasi bilan to'lab qo'yishimiz kerak. 2% qo'shib to'lab qo'yishimiz kerak. Mana hozir $829ni bo'lamiz 100 ga. Xo'sh, $8.29 chiqdi. Endi ko'paytiramiz 12 ga. $99.48. Endi bundan ayirib tashlaymiz $82.90 ni. Qo'shimcha $16.58. $17 ko'proq balansimizni to'ldirsak ushbu mahsulotga to'g'ri to'lov qilgan bo'lamiz. Keyinroq Wikishop ushbu saytda ham xodimlar buni to'g'rilab qo'yib, avtomatik 12% qilib ko'rsatadigan qilib qo'yishlari mumkin. U vaqtda siz qo'shimcha to'lamaysiz. Hozirgi holatda 10% ko'rsatmoqda, shuning uchun qo'shimcha qilib to'lash kerak. Qanday qo'shimcha qilib to'lash kerak? Nimaga bunday deyapman? Mana itoga $911.90 turgan balansimizni biz mana bu yerdagi balans degan bo'limiga o'zimizni Visa kartamizdan pulni mana shu balansga mana shu summa bilan to'ldirib qo'ysak, keyin ular buyurtma berishadi. Ya'ni biz Wikishop'ga pulimizni o'tkazib qo'yishimiz kerak. Ular avval bizga sotib olib, O'zbekistonga jo'natib, keyin bizdan pulni olishmaydi. Buning uchun mana balansga kiramiz. Mana biz necha marta balansimizni to'ldirganmiz, qancha miqdorda to'ldirganmiz, bu yerda hammasi ko'rsatib turadi va necha pulga to'ldirishimiz kerakligini mana bu yerga kiritamiz. Xo'sh, mana bu yerda pomosh va pokupkiga kirib boshdan ko'rib olamiz. $911.90ga va $16.58ga qo'shamiz. $911.90ni qo'shamiz. $928.48. Endi biz bu yerga demak $930ga to'ldirsak balansimizni. Menimcha yetarli mablag' bo'lar ekan. Demak $930 yozamiz. Popolnitni bosamiz. Bu yerda biz Visa karta ma'lumotlarini kiritib bo'lganmiz. Wikishopdagi shaxsiy kabinetimizga barcha ma'lumotlarni saqlab qo'yganimiz uchun bizda qanday Visa karta kiritish, nima qilish kerakligini ko'rsatmayapti. Shunchaki kiritgan Visa kartamizni o'zini ko'rsatmoqda. Va biz apply tugmasini bossak bo'ldi. Yoki boshqa Visa kartadan to'lamoqchi bo'lsangiz, mana bu yerni bosasiz va Dabavit novi sposob oplatini bosasiz. Bu yerda O'zbekiston Visa kartasidan bemalol to'lov qilish mumkin, chunki siz hozir, ya'ni biz hozir Wikishop'ga pulni o'tkazyapmiz. Aplatitni bosamiz. Muvaffaqiyatli to'landi. Mana ko'rishingiz mumkin, balansimiz $930.95ga o'zgardi. Endi pomosh pokupkiga kirib, pastni ko'rsatmagan ekanman. Pastda yozib qo'yilibdi, qo'shimcha kommentariya. Bu yerda siz o'zingizni qo'shimcha ma'lumotlaringizni yozishingiz mumkin yoki xullas nima gapingiz bo'lsa, mana shu yerga yozib qoldirishingiz mumkin. Va bu yerda ogohlantirish turibdi. BU holatda sotib olingan tovarlarga hech qanday javobgarlikni holatiga, ya'ni o'sha tovarni siz BU holatda sotib olgan tovaringiz holatiga javobgarlikni bo'yniga olmaydi demoqda. Endi biz apple.com saytidan rasmiy saytidan yangi telefon sotib olyapmiz. Bunga ular garantiya berishadi. Va Aformit i Aplatit tugmasini bossak, mana shu summani bizni mana bu balansimizdan yechib olishadi. Tayyor turing. Biz buyurtma beryapmiz. Va ko'rishingiz mumkin, zakaz hosil qilindi. Mana obshay summa $911.90. Bu pastda ham bizni avvalgi buyurtmalarimiz mana 2022-yil 5-oktyabr, 12-sentyabr mana shunday holatlarda avvalgi mana shu Wikishop'ning pomosh va pokupka xizmatidan foydalanganlarimiz turibdi. Demak, hammasi tayyor.
zakasi yaratildi, to'lov qilindi. Endi bemalol Wikishop'ning javobini kutsak bo'ldi. Ya'ni apple.com saytidan ular sotib olishdimi, bizning skeletimizga jo'natishdimi, hammasini mana shu shaxsiy kabinetimizdan ko'rib tursak bo'ladi. Demak, mahsulotni tanladik, Wikishop'ni sotib olish xizmati bilan o'sha mahsulotni Wikishop xodimlariga yo'naltirdik. Wikishopga pulni o'tkazib ham qo'ydik. Endi nima qilishimiz kerak? Endi ushbu mahsulotni Wikishop xodimlari apple.com saytidan sotib olib, sizni shaxsiy kabinetingizga kiritishlarini kutamiz. Ya'ni mana bu yerda Pasilki na sklade degan bo'lim bor. Mana shu yerda sizning mahsulotingiz hosil bo'ladi. Mana shu yerga mahsulot kelib qoladi va mana shu yerga kelgandan keyin uni O'zbekistonga yuborishni boshlaymiz. Buning uchun mana bu my adresa degan bo'limga kirib, o'zingizning ma'lumotlaringizni kiritasiz, pasport ma'lumotlaringizni kiritasiz va o'sha smartfon sizga yuborilishini xohlayotgan bo'lsangiz, manzillaringizni hammasini kiritib, uni belgilab, keyin O'zbekistonga yuborishni tanlaysiz. Bu haqda ham YouTube'da avvalgi videolarimizda to'liq ko'rsatib berilgan. Shuning uchun bunga to'xtalib o'tirmaymiz. Ushbu smartfon O'zbekistonga borganda ishlaydimi degan savolga siz Wikishop, ya'ni bitta Wikishop emas, xususiy kuryerlik kompaniyalar orqali smartfon yoki nimadir sotib olganingizda birinchi o'rinda yodingizda turish kerak. 1000 dollargacha sotib olsangiz, bojxona to'lovini to'lamaysiz. 1000 dollargacha bo'lish kerak. Hozirgi bizning smartfonimiz 799 dollar, saytda 829 dollar chiqdi. Demak, biz bojxona to'lovini to'lamaymiz. Bu ham 3 oyga limit. 3 oy ichida 1000 dollargacha bo'lgan xohlagan smartfonimizni sotib olishimiz mumkin. Ya'ni bir kishi nomiga, bitta pasport nomiga, bitta emas, bir nechta sotib olmoqchi bo'lsangiz, mana shu shaxsiy kabinetingizga 3-4 ta pasport kiritib, ularni nomiga hammasiga alohida buyurtma jo'natsangiz bo'ladi. Faqat yodingizda saqlang. 3 oy davomida 1000 dollardan o'tib ketmasligi kerak. Masalan, mani nomimga 3 oy davomida bitta iPhone 12, iPhone 15 sotib olaman. Do'stimning nomiga yana bitta sotib olaman, ukamning nomiga yana bitta sotib olaman. Shunday qilib sotib olsak bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ba'zi bir kuryerlik kompaniyalari chetdan smartfon sotib olsangiz, u smartfonni IMEI-dan o'tkazish uchun sizga hujjat berishadi. Wikishop ham shunday hujjatni sizga taqdim qiladi. Smartfon kelganda uni maxsus qog'oz bilan, ya'ni IMEI-dan o'tkazish uchun berilgan maxsus qog'oz bilan keladi. O'sha qog'ozni IMEI-dan o'tkazish punktlariga olib borib, bemalol IMEI-dan o'tkazib O'zbekistonda ishlatishingiz mumkin. Bu muammo ham hal. Endi O'zbekistonga yuborish uchun Wikishop qancha yo'l kira oladi? Hozirgi to'lagan summalarimiz, pullarimiz bular yo'l kirani ichiga kirmaydi. Yo'l kira bularni ichiga kirmaydi. Biz faqat to'lagan pullarimiz hozir smartfon uchun to'ladik. Endi Wikishop hozir kunda 1 kilogram uchun 12 dollardan yo'l kira oladi va O'zbekistonchida dostavka uchun qo'shimcha 3 dollar yo'l kira oladi. Smartfon agar yarim kilogram chiqsa 6 dollar yo'l kira oladi va uyingizgacha dostavka uchun qo'shimcha 3 dollar. Agar 1 kilogram chiqsa 12 dollar yo'l kira oladi va qo'shimcha uyingizgacha yetkazgan uchun 3 dollar. Demak, maksimum 15 dollar yo'l kira oladi. Maksimum 15 dollar yo'l kira oladi. Bu ham unchalik ko'p emas. Demak, hozir siz O'zbekistondan turib apple.com'ning rasmiy saytidan, ofitsial magazindan iPhone 15ni qanday sotib olishni ko'rib oldingiz. Agar tushungan bo'lsangiz, bemalol siz ham kirib, Wikishop'dan ro'yxatdan o'tib, ular bilan gaplashib, ular yordamida smartfonni O'zbekistonga olib keltirsangiz bo'ladi. Hozircha bizdagi ma'lumotlar shu. Endi ushbu sotib olgan smartfonimiz bizgacha yetib kelguncha qanday jarayonlar bo'lyapti, nimalar bo'ldi, necha kunda yetib keldi, barchasi haqida ma'lumotlarni Telegram kanalimizda berib boramiz. Telegram kanalimizga ham ulanib oling. U yerda ham bitta iPhone 15 to'g'risida emas, butun bir Xitoydan, Amerikadan, Yevropadan qayerdan nima sotib olish kerak bo'lsa, shular haqida ma'lumotlarni doimiy berib boramiz. Va albatta YouTube kanalimiz ham a'zo bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha bizdagi ma'lumotlar shu. O'ylaymizki, ushbu ma'lumotlar sizga foydali bo'ldi. Savol va takliflaringizni video kommentariyasiga yozib qoldiring. Biz barchasini o'qiymiz. Videoga like bosing va do'stlaringiz bilan ham ulashing. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizda qolishda davom eting.